Assalomu alaykum. Internetda shov-shuv. Xurshid To'rayevda 40 milliard qarzi bor ekan, 25 milliardini beribdi, 15 milliardini bermayotgan ekan. Bu gap sizga ham eshitilgan bo'lsa kerak. Bu gap haqiqatga yaqin gap. Bizda shunaqa oldi berdi bo'lgan. Bekobod shahrida bir obyektni biz sotib olganmiz. U obyektni 10 ming kvadrat berishga kelishganmiz egalari bilan. Egalari kelishgan, bizni oldimizga taklif qilishgan. U yerda uy qurilishi to'xtab qolib, 200 dan ortiq pul to'lagan, shu qurilishdan norozi insonlar bor ekan. Biz har bittasi bilan biz yigitlar uchrashib, pulni oladiganlarga pulini qaytarib bergan, bizni kompaniya bilan yangi kontrakt qilganlarga kontrakt qilishgan va bu ish 10 ming kvadratga kelishilgan joy. Yaqinda o'sha 2-3 marta uchrashuvlardan keyin bizga pul zarur, qarzimiz bor deb aytishganlaridan keyin yerni egalari, biz qayta-qayta kelishganmiz. Bekobodda biz 20 milliardga olamiz deganmiz joyda. Ular yo'q deb, bo'lmasa ustlaringdan internetga chiqaramiz, yozamiz, u bu deyishgan. Undan keyin oxiri o'sha taftishga bir haligi chiqarishdi, video chiqarishdi. Man yaxshilik tarafdoriman, doim o'zim savob qilish uchun pul ishlayman deb yuraman. Tortishib yurmaslik uchun mayli deb 40 milliardga rozi bo'ldik. Faqat bitta o'rtada masala qolib ketibdi. O'sha man oldindan o'zlarini qo'llariga bergan odamlarga qaytarib bergan 630 ming dollar atrofidagi summani 40 milliard ichiga kiradimi, kirmaydimi? Chunki man qo'lim bilan berganman, 40 milliard ichiga kiradi deb hisoblaganman. Ular nimagadir kirmaydi deb hisoblashgan. Shu masala bo'yicha yana ishimiz cho'zilib ketdi. Bir oy muddatli договор imiz buzildi, yana boshqatdan kelishuv qildik. Oxirgi kelishuvimiz ham dekabrda yaqin oxirlariga kelib bo'ldi. Hozir u kishi bilan unaqa katta muammomiz yo'q. Bu internetga nima uchun shov shuv kerak, bilmadim. U kishini o'zlari bilan gaplashib turibmiz, bugun ham gaplashdim. Kelishuvimiz oxiriga qarib yetib qolgan. Bu hamma joyda bo'ladigan narsa. Yilda yuzlab kontraktlar, kelishuvlar qilamiz. Kim bilandir sal noto'g'ri kelishamiz, kim tarafdan o'tadi, qaysi birida biz tarafdan o'tadi. Bu narsani internetga nima aloqasi borligini tushunmadim, to'g'risi. Lekin baribir ham O'zbekiston rivojlanishi uchun barchamiz bir bo'lib, birdam harakat qilishimiz kerak. Man ham O'zbekistonni farzandiman, yozayotganlar ham, boshqalar ham, hammamiz birlashsakkina o'zi oldimizga qo'ygan katta maqsadlarga erisha olamiz. Man o'sha hammadan minnatdorman. Salomat bo'linglar. Shu voqea